Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Go'r qizi yoxud zulmat malikasi. 16-qism. Ahmar esa ustma-ust ko'tarilgan qadaqdan aljib qolganga o'xshasa-da, chin gapni gapirayotgan edi. Tag'in uchinchi xotin bo'larkanman deb cho'chimasin, davom etdi Ahmar. U joyim, mol qo'yim, yerim bor. Xotinim yaxshi chiqsa, ro'zg'orga baraka kiradi. Shunaqa bo'lmaydi deysanmi, jo'ra? Xudo xohlasa. Keyingi shanba qishloqlaringa o'taman. Xushxabar bilan kutasan, kelishdikmi? Fitnaga ulangan vinoxo'rlik anchaga cho'zildi. Zebugul badboy hitga to'lgan xonada taqdiri hal bo'layotganidan bexabar. Qo'yxonani tozalash bilan avvora edi. Bir payt shirakayf mehmon traktoriga osilayotganini ko'rdi. Ko'z ko'zga tushdi, ammo mehmon bir og'iz "Yaxshi qoling" demadi. Chehraning akasi shu kuniyoq onasiga Ahmar haqida gapirdi. So'ng chehrani "Jo'ramga boshqarsak nima deysiz?" dedi. "Hovli joy, mol hol, gektar bor. Uyda janjal qiladigan qaynasingil, qaynona, qaynota yo'q. O'zi yaxshi yigit, bitta aybi ikki marta uylangan. Taqdirda nima qilsin, jo'ram bechora. Qo'y, uningga chehra o'lsa ham tegmaydi. Chehraning yoshi o'tdi. Kelgan sovchiga rozi bo'lishi kerak. Kelsin. Chehra rozi bo'lsa mayli", dedi onasi. Aytganday, eng muhimi uning bolasi yo'q. Lekin xotini bor deyapsan-ku. Hozir birga yashayotganmish, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Unda nimaga boshimni qotirasan? Chehra xotin ustiga xotin bo'lib tushmaydi. Uyi kuygandan kelsin. Xotini borlardan emas. Bildingmi? Xotini bilan ajrashmoqchi. Xotin topilgan kuni uyidagini haydab yuboradi. Shundan so'ng qari qizning onasi dilidagini aytdi. Chehraga bo'ydoqdan sovchi kelishiga men ham ishonmayman. Uylangan erkakka uzatishga majburmiz. Sovchi qo'ymish befarzand, bexotin bo'lishi kerak. Ahmar jo'rang menga ma'qul. Bilsang agar, u sendan ham boy. Faqat bilinmas boy. Agar yana uylanaman deb xotin izlayotgan bo'lsa, chehrani boshqar, roziman. Niyati qat'iy bo'lsa, baribir bizsiz ham boshqa xotin topadi-ku. Uningni otang ham taniydi. Faqat ajrashmaslaridan turib bir ishkal chiqarma. Ahmar va'dasiga binoan shanba kuni chehraning qishlog'iga keldi. Sinfdoshining uyini ko'rib tanimadi. Har qalay, bulutga qarab joyni aniqlaydiganlardan emasdi. Yo'l chetidagi harsang toshni ko'rgach, ishonch komili bo'lib darvozani taqillatdi. Hovlida bir necha it vovulladi. Ahmarning qarshisida kir-chir kiyimdagi bir qiz turardi. Dastavval uni ayol deb o'yladi. "Yanga, yaxshimisiz? Jo'ram uydami? Men Qoraqishloqdanman." "Assalomu alaykum." U salom berib, burnigacha yopib turgan oqish ro'molini yanada yuqoriroq ko'tardi. "Uyga kiring. Akam hozir keladi." U g'alati mulozamat qilgancha birdan ortiga burilib ko'zdan yo'qoldi. "Qiziq", dedi Ahmar. Darvozadan mo'ralaganida antiqa mezbon molxona tomonda lappanglab qochib borardi. "Ha, u chehra edi. Ahmargina bexabar edi bu xonadondagi umr savdosidan. Bo'lajak qaynota o'zini vazman va jiddiy tutib mehmonni ichkariga taklif etdi. Oshxona tomondan kelayotgan hid quyuq ziyofatdan darak berardi. "Meni tanidingizmi?" so'radi Ahmar. Siliroq mehmon bo'lish umidida. "Qoraqishloqlik Ahmarmisan? Bizning o'g'il bilan birga xizmat qilgansan-a? Ana, ko'rdingmi? Tanidim. Dim bo'lib ketgan bo'lsang ham, ko'zimda surating qolgan." Ular kulishgan bo'ldi.
Ahmar oila haqida surishtirishlarini, hol-ahvol so'rashlarini yoqtirmasdi. Do'stining otasi bu mavzuda og'iz ochmaganiga suyundi. Jo'ramni bir ko'ray deb keldim, dedi Ahmar. Bir tishlam non choynar ekan. Mehr oqibat uzilmasin deyman-da, aka. Mezbon boshi bilan tasdiqladi. U Ahmarning yuziga qaramaslikka tirishardi. Traktor ovozi eshitildi. Keldi, dedi ota yengil tortib. Ahmar oshnasi bilan quchoqlashib ko'rishdi. Kelin patnisda 3 kosa qaynatma sho'rva keltirgan edi. Chol yuziga fotiqa tortib o'rnidan turdi. Men u yoqda ichaman, kampirim bilan. Sizlar esa bemalol guringlashib o'tiraveringlar. Ovqat ichayotganlarida xurillashdan boshqa barcha shovqin bir lahza tindi. Sho'rva durdoq lablarni yoqqa bo'ktirgancha og'iz deb atalmish jonli g'orga so'rilib kirar va halqumdan so'lakka aralashib odamning tubiga tushib ketardi. Shu payt Ahmarning quloqlari hovlidagi tovushni ilg'adi. Juvarmak bo'lgur, senga aytmabmidim molxonaga endi yaqinlashma deb. Chehraning akasi o'rnidan turib, derazadan mo'raladi. Keyin kulgancha qaytib o'tirdi. Enam qiziqda. Singlimni urushib yotibdi. Nega? Dedi Ahmar shunchaki. Mollarga qarama deydi. Boya senga chehra darvoza ochdimi? Tanimadim. Singlingmi? Ha. Molni boplab semirtiradi. Kulimsiradi mezbon. Professional bo'lib ketgan. Ochig'ini aytganda, novvoslarimizni undan boshqa hech kim tomday qila olmaydi. Ahmar o'ziga xush yoqqan alanimani sezdi. Hozircha ishonch vodiysini qalin tuman qoplab yotardi. Milt etgan chiroqqa umid bog'lab so'radi. To'yi bo'lganmi? Kimmi? Singlimnimi? Yo'q. Nega olmayapsan ovqatdan? Ol katta-katta. Ular boshqa mavzuga chalg'igan bo'lishdi. Biroq Ahmarning xayoli chehrada ekanligini aka sezib turardi. Choyga navbat kelganda Ahmar tishining kavaklaridagi ovqat qoldiqlarini tozaladi. So'ng piyolani ko'tarib, shu bilan yuzini yashirayotganday dedi. Bizning ish nima bo'ldi, Jo'ra? Qishloqda yesir yo'q, dedi chehraning akasi. Qirning etagidagi bir cho'ponning qizi ajrashib kelgan bolasi bilan. Baribir sen ena bolani olmaysan, to'g'rimi? Ishini pishitgansan deb umid qiluvdim. Xotinim bilan bugun erta ajrashmoqchi edim, essiz. Nahotki taksiz, tuksiz maxluqdan meni qutqarmasang. Ayollardan ham so'radingmi o'zi? Bu ishni ayollarsiz bitirib bo'ladimi, Ahmar? Enamni o'zi bosh-qosh bo'ldi. Eridan ajrashgan yoki eri o'lgan kelinchak hech qayerda topilmadi. Bunaqa bo'lmaydi-da. Ahmar shirin tuyg'usi ham aldamchi bo'lib chiqishidan qo'rqa boshladi. Endi nima qilsam ekan? Chehraning akasi bosh egdi. Ahmar undan sado chiqishini soniyama-soniya kutar edi. Axir mezbon xiyol qizarib, umidsiz bo'lma, dedi. Enam senga bittasini boshqarmoqchi. Gap shu yerda qolsin. Sirmi bu? Umuman olganda sir emas, dedi chehraning akasi qiynalib. Agar aynib qolsang, deyapman-da, Jo'ra. Keyin gapirib yurma. Bizning obro'yimizni o'yla. Tushuntirib gapirsang-chi. Sizlarni obro'laringni tushiradigan ish qilib ahmoqmanmi? Enam senga singlimni boshqarmoqchi. Shartta qutuldi, qo'ydi mezbon. Singlingni? Ahmar quvonchini yashirish uchun o'zini fidoyi ko'rsatish yo'lini tanladi. U turmushga chiqmagan deding-ku. Men esa 2 marta uylanganman. Yoshim ham 40 ga qarab ketyapti. Chehra sendan bor yo'g'i 5 yosh kichik. Boshida 1-2 joydan sovuch kelgandi, bermadik. Birovida qiz uzatishga tayyor emasdik. Birovining oilasi yoqmadi. Xullas, singlim 30 ni qoralab qo'ydi. 16-chi qism tugadi. Muallif Azamat Korjov.
ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami. Faqat bizning kanalda ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.